sog' tanda sog'lom aql. Pandemiya shuni ko'rsatdiki, mustahkam immunitet va metin sog'liqqa ega insonlar virus hujumini oson yenga oladilar. Jismoniy jihatdan baquvvat bo'lishning eng yengil yo'li bu yugurishdir. Yugurganimizda bir vaqtning o'zida tanimizning bir qancha mushaklari ishlaydi. Ammo kunlar sovib borayotgan kech kuz va qishda ochiq havoda yugurmagan ma'qul. General fitnessning yugurish yo'laklari hamda boshqa sport anjomlari sog'lig'iga befarq bo'lmagan mas'uliyatli insonlarning jismini yanada chiniqlantiradi. General Fitness u sizga mingdan ziyod turdagi sport anjomlari, yuzdan ziyod sport texnikasi, jumladan yugurish yo'lakchalari, velotrenajyorlar, samokatlar, velosipedlarning keng assortimentini, xullas sport bilan bog'liq bo'lgan barchasini va hatto ov uchun maxsus aslahalarni ham taklif etadi. Xitoyning yuqori sifatli sport uskunalari bilan dong taratgan ishlab chiqaruvchisi General Fitnessning O'zbekistondagi yagona rasmiy dilleri bo'lgan mazkur do'kon xaridori bo'lishni ixtiyor aylab, asl sport uskunalarini maqbul narxlarda 1 yillik kafolat, servis va yetkazib berish xizmati bilan qo'lga kiritib qoling. Ushbu GF5060 rusumli yugurish yo'lakchamiz bugungi kunda eng ommabop yo'lakchalarimizdan biri bo'lib, 130 kilogacha vazn ko'tarish xususiyatiga ega. Uning ko'tarilish burchagi 18 gradusni tashkil etadi hamda 18 km/soat tezlikkacha chiqadi. General Sport Market majmuasi yana farzandingiz o'sib ulg'ayishi uchun komfortabel sharoitlarni yaratuvchi sara uskunalarni mujassam etgan For My Baby do'konini hamda Eron, Turkiya kabi yuzdan ziyod davlatdan keltirilgan shohona gilamlar makonini sizga havola qiladi. Undan tashqari bu yerdagi qator do'konlar ham o'ylaymizki sizni qiziqtirishga qodir. General Fitness hamyonbop, ishonchli va sifatli tovarlar manbai.